Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum va rahmatullohi va barakatuhu. Hurmatli kanalimiz obunachilari, hurmatli do'stlar. Hozir biz Noqat shahrida turibmiz, Noqat rayoni, Guliston aylokmatida turibmiz. Bizga hadiya qamqor fondi orqali shunday yordam puli kelganida shu pulga ozgina xarajat qilib xalqimizga tarqatyapmiz. Hozir ko'pchilik aytishi mumkin, qilgan ehsoningni riyo qilma deb. Bizga bu ehsonni juda ko'pchilik odamlar jo'natgan, xalqni jo'natgan ehsoni bu. Shu sababdan biz sizlarga shuni ko'rsatishga majburmiz. Keyin shu videoni qo'yamiz, shu videoda karta raqamlarni qo'yib qo'yamiz, ash karta raqamlarga o'zingizlarda ehsonlaringizni tashlashlaringiz mumkin. Hadiya fondidan, Hadiya Imon Ehson fondidan yuribdi. Bir duo qilib qo'yasiz, shunday qilib. Amin. Ozgina yordam jo'natishgan edi. Rahmat. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Aka, mana bu qo'yib qo'ydim. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Qo'yib qo'ydim. Rahmat. Assalomu alaykum. Hadiya Imon Ehson degan fonddan nimalar jo'natib berishdilar, produktlarni. Shularni olib qo'yasizlar. Rahmat. Bu duo qilib qo'yasiz? Mana. Mana. El ko'rib turadi.
Bergenlerine omur uzun bulacağım. Amin. Mesut Masal Tıkaca diyorsun. Amin. Allah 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 yardım versin. Amin. Omur uzun bulacağım. Rıkkı diyorsun. Amin. Mesut Masal Tıkaca diyorsun. Allah kolda olsun. Allah kolda olsun. Virüsler ketsin de bir dua kolda olsun. Virüsler ketsin de yerler kınalar. Esen amaçlı lan. Dolar açılıp pasına. Açılıp pasına. Rahmat ile gelenler. Allah Allah. Erken etsin. Rahmat. O'sha hadiya ham qon degan to'l bordi. Aksponta ozgina yordam jo'natib yuborish kerak. Qalqaslari. Chigi bu. Kichkina asami? Ha. Chegit. Ey, kenjog'im. Faqat yuruslar. Kattasi Moskvada. Yurin, kiya endi. Bu vaqtasi. Xalqimiz ko'rib turibdi. Allah razı olsun. Ha, tamam. O işte. Keçirin okulu bunu okutasınlar. Az ayağım. Çakalım için. Az. Ne gibi yok ki bunu var? Akkele orada yok ha. Cıvır cıvır. Şu halkımız için. Şu Ahmet şu kıyallardan yahuda kabul kılın. Bilgilerden tanıyor sağ olsun. Amin. Etken de sizin. Şu virüsler. İşler dilgarı bozsun. Bizler yok geçsin. Yollar açılsın. Allah'a emanet. Allah'a emanet. Yeme yaptı. Yeme yapalım. Berekeli bu. Selamun aleyküm. Selam abi. Aa bu kardan kim verdi kim? Boştan fonttan geldi. Her yer. Ben bu Allah razı olsun ha bala. Bunun hamımız geldi nasip olsun ha Allah ibar. Hamımız geldi ona Allah nasip olsun bala. Abi. Selam. Selamun aleyküm, necə qandaysınız? O, hoşda Hadiya Kamkor degen, Hadiya İmanersen degen fond var da. Hə. Oşa fondtan sizə indi nələr jönətib verir işte. Ey, özünüz. Oşa turvaybız. Bir dua qoyub qoyubsuz? Amin. Xudayın canavan. Sağ olun. Bala çıxana. Amin. Həmdən ki. Amin. Allahu ekber. Baxdı. Xarını baldar. Hə, hə, hə. Nə demək, qoşulsa bu. Fasır oldu. Ha, nəyli bu? Bir kilo verərlik. Nəyli. Selamun aleyküm. Bir dua kılıp koyarsın mı? Amin. Amin. Mana aziz birodarlar, ihsonlarni egalariga topshirib, ko'nglimiz xotirjam bo'lgan holda uyda montajni boshladik. Ihsonni bizga yetib kelishiga sababchi bo'lgan Hadiya Imon Ihson fondidan Alloh rozi bo'lsin. Avvalambor ihsonni yuborganlardan ham Alloh rozi bo'lsin. Ihsonni egalariga yetkazib berishimizda yordam bergan mashina egasidan ham Alloh rozi bo'lsin.
Aziz birodarlar, ushbu qilayotgan ishlarimizni riyo, xo'jako'rsinga qilyapsan deb hisoblayotganlarga birgina so'zimiz bor. Birodarlar, bu videolarni chiqarishimizdan maqsad, bu ihsonlarimizni ko'rsatib sizlarga ko'rsatishimizdan maqsad, sizlarning ham qalbingizda ihsonga bo'lgan tuyg'uni uyg'otish. Ba'zi bir birodarlarimiz bor, ba'zi bir boylar bor. Umuman ihson qilmaydi. Ashi boylarda qalbida shunday bir ihsonga bo'lgan his tuyg'ularni, sadaqa ihson qilishga bo'lgan his tuyg'ularni uyg'otish niyatimiz. Yomon niyatimiz yo'q albatta birodarlar. Agarda o'zimizni cho'ntagimizdan qilgan bo'lganimizda shu ihsonni hech kimga ko'rsatmasdan qilgan bo'lardik. Bu ihson xalqning ihsoni. Rossiya, Koreya, Qozog'iston, boshqa davlatlar, umuman hamma davlatlardan o'zining halol mehnatidan topgan pullarni bizga jo'natishyapti. Hammalardan Alloh rozi bo'lsin. Qarang, muttafaqun alayhi bo'lgan hadis. E'tibor bering azizlarim. Ertalab tongda turganimizda mana shu farishtaning duosini qaysi birini tanlaymiz? Voy badavlat kishilar, buni yaxshiroq eshiting. Molingiz talofatga uchramasin desangiz, ertalab turib infoq qilishlikni niyat qiling. Chunki farishta duo qildi sizga. Agar talofatga uchrasin desa, unda baxil bo'lsin. Alloh saqlasin. Shuning uchun azizlar, ayniqsa bugunlik kunlarda biz nafaqani ko'proq qilishimiz kerak. Ihsonni ko'proq qilishimiz kerak. Kambag'al, beva bechoralarni holidan xabar olish kerak. Hozir hamma joyda bir xil gapni aytyapmiz. Uyingizda o'tiring, ko'chaga chiqmang deyapmiz. To'g'ri-da azizlar, bugun kasallikni oldini olishlikning eng yaxshi chorasi uyda o'tirish. Hojati bo'lmagan odam chiqmasin. Ishga ham masofaviy ishlashlikka o'tildi ko'p tashkilotlarda. Lekin ba'zan majbur chiqiladiganlar bor. Xuddi mana shifokorlarga o'xshab yoki ichki ishlar xodimlari, huquqni himoya qiluvchilar chiqyaptilar. Alloh ularni balodan saqlasin. Chiqishyapti, majbur chiqyapti azizlar. Yoki boshqa mana hukumat ishchilari chiqyapti. Xalqni boqish kerak. Lekin aksar odamga uyda o'tir deyapmiz. Ammo mana shu uyda o'tirishlikni o'ylanaylik. Siz bugun badavlat kimsa o'zingizni hayotingizga bir qarang mana. Bugun boy bo'lib turganlar. Uyingizda xolodilningizni oching, muzlatgichingizni oching, hamma narsa bisyor turibdi. Zeriksangiz, eng yaxshi internet sizga ulangan. Megabaytlar to'lib yotibdi. Hatto ba'zilar uylarida bemalol basseynlari bor. Shug'ullanadigan trenajyorlaringiz bor. Hamma narsangiz bor. Uyda o'tirsiz bilinmaydi. Lekin shunday bir oilalar borki, bugun azizlar, ular uyda o'tirsa, bugunlik rizqini topishlikka qiynaladi. Albatta rizqini berguvchi Alloh, lekin ular kunbay ishlaydiganlar bor edi. Har kuni ishga chiqib keladigan, lekin bugun ular ishga chiqmayapti. Siz xilma-xil taomlarni yeb bugun uyingizda bir necha kanallarga olib kino ko'rib o'tirganingizda bir devor qo'shningizni nahot unutib qo'ysangiz, bu mu'minlikka xos emas. Hadis Quddusiyda Alloh shunday deb aytadi. Anfiq ya ibn Adam yunfaq alayka. Ey odam bolasi, nafaqa qil, ihson qil, senga ham nafaqa qilinadi. Alloh tomonidan qilinadi. Shuning uchun bugun og'ir kunlarda azizlar, kambag'al, beva bechora, yetim yesirlarning holidan xabar oladigan kun. Qo'limizdan kelganicha ularni holdan xabar olaylik. Ana o'sha eng katta savobimizni bugun topib olamiz. Chunki mana shu qilayotgan ihsonimiz inshaalloh bizni jannat tomon yetaklaydi. Alloh taolo aytadiki Qur'oni Karimda Sa'izu billah الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون الله aytibdi mollarini Alloh yo'lida sarflab keyinchalik o'sha bergan narsalari ketidan minnat qilmaydigan azor yetkizmaydigan kishilar uchun parvardigorlardan mukofot bordir ularga xavf ham bo'lmas va ular tashvish ham chekmaslar. Ana aziz badavlat kishilar eshitib qo'ying. Alloh yo'lida siz ihsoningizni qiling, nafaqa qiling, lekin uni qilganingizni minnat qilmang. Qilgan odamingizga azor bermangda. Alloh sizga hech qanday xavf ham bermaydi va sizga xafalik ham yetkazmaydi va albatta sizga tashvish ham bermaydi.